psixiatr izebi sahmedova nima uchun sevgi yo'qoladi savoliga javob beraman sevgi yo'qolishi sevgini paydo bo'lishi sevgini butun umrga ushlab qolish sevgidan rohatlanish sevgidan uchish zavqlanish sevgi yo'qligida qiynalish buni hammasi sizning bizning hammamizni hayotimiz bir bo'lak avvalo sevgini qanaqa qilib topish haqida bu rasm sizga yoqmadi ammo xuddi shunday ota onalar xuddi shunday er va xotinlar xuddi shunday kelajak xuddi hmm. shunday sizning hayotingiz bo'lishi mumkin hammasini bir boshdan boshlaymiz avvalo inson kimman degan savolga javob berib o'zi uchun sevgi obyektini oxtaradi men kichkinaman degan odam o'ziga katta bo'z saxtaradi men kattaman degan inson o'ziga kichkinagina o'yinchoq qidiradi men hayotni bir yorqin joyiman degan inson o'sha yorqin hamkorni paydo qiladi kimdir kemtik o'zligiga bo'rttirilgan o'zligi oladi bularni hammasi sizga tushunarsiz ammo hozir tushuntirishni boshlayman demak shunaqa munosabatlar borki men sensiz yasholmayman men sening ichingdaman menga sen keraksan san kattasan men kichkinaman degan narsistik qidiruv bu katta bossni katta kuchlini katta insonni qidirish o'zidan boyroq o'zidan aqlliroq o'zidan shijoatliroq o'zidan omadliroq insonni yaxshi ko'rish men kichkinaman ammo bu katta insonga buni yoqqanligi man sanga bo'ysunaman man sani aytganingni qilaman man sanga mear ko'zi bilan boqaman men senga iltijo qilaman men senga itoat qilaman deydi va mana shunday qaram qaram e, bo'lgan munosabatga kirishadi bu joyda men kuchli men kuchsiz obrazlar va e, men kuchli va men kuchsiz obrazlari birkunmas bu charchaydi birkunmas bu ko'taradi va siz aytgandek ikkita yonbosh odamga aylanishadi men hamkorman men hamkorman boshidan ham ular hamkor boshidan ham ular nima qilishni bilishadi va ularni hamkorligi bir biriga uh, nima ehtiyojlari borligi bilan bular uh, umrini uh, har bir qatlamida krizislardan o'tishi mumkin bir qandaydir bir hayot uh, baland pastliklari bo'lishi mumkin ammo bularning hayotida har doim mana shu insonlar bir biriga mana shunday holatda bir birini ə, qo'llab quvvatlagan hurmat qilgan holat saqlab qolishadi va aytaylik men katta boyagi kichkina mana bu men sekin sekin kottarishni sekin sekin kattalashishni sekin sekin o'ziga ishonchni paydo qilsa bu inson bilan mana shu ko'tarayotgan insonni orasida Uh, uzviy bog'liq bo'lgan men kichkinaman sen kattaman uh, holati separatsiyaga uchrab ular bir biridan uzoqlashishadi ya'ni bu aytadi san menga kerak emassan san manga kichkinaligingda kerak eding itoatkor kerak eding bu itoat qilishdan charchaydi uh, menga mehr ajratmayapti o'ziga faqat itoat qildiradi uh, meni tushunmayapti deydi va bular ham erta kunda bir biridan uzoqlashgan o'zlikka aylanib qolishadi endi eng ko'ngil qolishlari qachon bo'ladi bu ə, bu ikki juftda ko'ngil qolishlari paydo bo'lishi menga mehr ajratmayapsan mening meni baxtli qilmayapsan men seni baxtli qilib charchadim men seni baxtli qilishga umrimni ber olmayman bir biriga bo'lgan ehtiyoj charchaydi bu mana shu kichkina bolachani -e qo'ldan ko'tarib yurishdan charchaydi bu esa bola -e bo'lishdan -e charchaydi va bular albatta ko'ngil qolishi orqali xafa bo'lishlari orqali urushlar orqali bir biridan uzoqlashgan menga aylanishadi endi shundoq qaraganda men seni o'tayam yaxshi ko'raman sensiz menga hayot yo'q sensiz menga hayotni qizig'i yo'q degan mana shu kichkinagina men katta menga katta menni ruhlantiradi menga zor bo'lgan inson bor meni buyukligimni tan olgan inson bor deyishadi mana shu katta inson o'zini judayam kuchli pozitsiyalarini Uh, bitta bunga namoyon qilgandan keyin uh, bir kunmas bir kun charchab boshqa kichkina pozitsiyalarga namoyon qilishni boshlaydi yana o'ziga boshqa uh, undan havas qiladigan unga uh, buyukligini ta'kidlaydigan uni uh, uh, kuchliligidan zavq oladigan boshqa menlarniga o'zini ko'z ko'z qilish pozitsiyasiga yana ketaveradi uh, hop ko'ngil qolishi bu ikkita insonni kelajagida muqarrar bo'lgan holatida xafa bo'lish ehtiyojlarni qolmasligi kichkina bo'lib doimiy yashashdann xohlamaslik muqarrar holat edi ya'niki siz oila sifatida sizning turmush o'rtog'ingiz bir uh, oiladagi uh, sizga bo'lgan munosabati sifatida kuchli insonni kuchli taraflari bor insonni uh, unga hurmat bilan qaraydigan insonni ko'rsagina sevgi saqlanib qoladi sevgi saqlanishi uh, sifatlari bir birini hurmat qilish bir birini kuchli taraflarini tan olish bir birini kuchli taraflarini rivojlantirish uh, uchun sharoit yaratib berish bir biriga qo'llab quvvatlovchi pozitsiyada bo'lish bir birini haqorat qilish bir birini kamsitish bir biridan kutish pozitsiyasini o'rniga kuchli taraflarni e'tirof qilgan holatda qo'llab quvvatlash va o'sha paydo bo'lgan resurslar pul resursi imkon resursi ish resursi loyiha resursi uyni obodligini saqlab qolish resursini bir biridan olganida bir biriga sevgi mehrini to'g'ri bildira olishgina bu oilani o'ttiz qirq ellik sakson yoshda ham bir biriga ko'ziga tik qarab nafrat emas ko'ngil qolish emas charchab ketishi emas balkim mehr oqibatni saqlab qolish bilan namoyon bo'ladi sizning nikohingizda sevgi yo'qolib qolganmi endi tushungandirsiz nima qilishni bilmayapsizmi demak avvalo turmush o'rtog'ingizni sizning hayotingizda qoldirgan izlarini sizga bag'ishlagan chiroyli mehrdagi izlarini e'tirof qilishdan boshlang suykigiz yo'qolmaydi shunda